Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Eni 4 metrli, uzuni 25 metrli sun'iy gazonimiz. Hozir biz buni mijozga tayyor qilib kesib beryapmiz, do'stlar. Mana, ko'rishlaring mumkin. 3 3 qilib kesilgan, to'rtburchak qilib. Bu sun'iy gazonimiz, mana, ko'rishlaring mumkin. Oyog'imda yuribman. Eng zo'r tarafini aytayim, mana hozir rangi tepadan qarab turganimizda boshqacha rangda turibdi. Pastga olib borganimizdan keyin umuman boshqacha rangga kiradi. Keyin bu sun'iy gazonimiz mana tikka ham turadi, ham yotadi. Aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Marg'ilon shahar, Kombinat bozorida joylashgan. Telefon raqamimiz 90 585 65 65. Bemalol aloqaga chiqaverasiz. Istalgan o'lchamda kesib, istalgan manzilga yuboramiz. Hozir Xudo xohlasa bu tayyor gazonimizni vohaga jo'natamiz.